har doim o'zi navbahor bilan shiddatli o'yin kechadi. Bu Olmaliqda bo'ladimi, Namanganda bo'ladimi, farqi yo'q. Bugun ham shunaqa o'yinni guvohi bo'ldi. Lekin natijadan qoniqdim, o'yindan qoniqqanim yo'q. Buni to'g'risini aytish kerak. Haqiqatdan ham bugun man kutgandek o'yin namoyish etisholmadi shogirdlarim. Bunga o'zi ayrim sabablari ham bor. Sabablari ham bor albatta. Oybekni o'ynamasligi, Giya jarohat oldi. Masalan, Andijonda qolaversa, sentralni o'z Islom To'xtaxo'jayev jarohati borligi tufayli ham baribir o'zgarishi boshqa o'yinchilar harakat qo'yishga harakat qildim, lekin unga vaqt kerak. Eng kerakligi natija o'yin esdan chiqadi, natija qoladi va albatta hali hozir ham yechinish xonasida ham yetdim. Albatta o'yindan qoniqmaganligimni va yanada ko'p ishlash. Assalomu alaykum Mirjalol aka, o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz, o'yindan qoniqmadingiz. Ayniqsa birinchi bo'limda juda ham ko'p to'p yo'qotdi. Sababi o'sha chunki raqib kuchli, yuqori pressing qildi, hujumni o'zida juda ko'p pressing qildi va juda ko'p to'p yo'qotdi. Juda ko'p joylarda keraksiz vaziyatlarda oldirib qo'yishdi. Va garchi g'alaba qozongan bo'lsangiz-da, bugungi o'yindan qanaqa xulosalar chiqarish mumkin o'sha xatolardan kelib chiqib, garchi yutgan bo'lsangiz-da. O'zi ta'kidlab o'tganingizdek, qolaversa yigitlarga ham, masalan, men uchun ham o'yin davomida men o'ylamadim 3ta o'rtada himoyachi bilan chiqish, 5 himoyachi bilan o'ynashini. Bu ham qanaqadir salbiy ta'sir qilgandir. Ko'nikmay 5-3-2 o'ynalindi. O'shaning uchun ham bu narsaga ham ko'nikishligi qiyin bo'ldi, lekin men o'ylashimcha va albatta o'sha ta'kidlangandek judayam ko'p oddiy vaziyatlarda to'p yo'qotishlar. Qolaversa, faqat ping-pong o'ynaganda o'ynadi, koptonni nazorat qilish, bu ping-pong o'ynash bizga xos emas. Biz o'sha to'p bilan muomala qisqa paslar orqali qanaqadir jamoani og'ir vaziyatga tushirish ko'proq bizga ma'qul keladigan o'yinni ko'rsatganimiz yo'q. Albatta, mana mana shu narsalar ham hadib qolaversa, Navbahor jamoasi ham malakali futbolchilar yig'ilgan, yaxshi jamoa, tarkib, albatta bu ham bosim borligi ham qanaqadir juda ham qiyin holatga qoldi futbolchilar. O'shaning uchun ham mana shu narsalar ham ta'sir qildi. O'ynayotganda kimdir qanaqadir to'p nazoratini olishi hujumga emas, qanaqadir ikkinchi zonada, uchinchi zona boshlanishida to'pni nazorat qilishimiz kerak edi. Hadib atbordi ishlayursam, keraksiz narsaga ko'p kuch yo'qotdim. Marhamat. Birinchi davradagi navbahor bilan ikkinchi davradagi navbahor o'yinida o'zgarish farq bormi sizningki? Murabbiyda o'zgarish bo'ldi, tarkibda. Endi qanaqa yangi o'yinchilar ham olindi, Mirsaidov olindi, anaqa olindi. O'shaning uchun ham yo'q, endi baribir o'zgarish bo'ladi. O'yindan o'yinga hamma qaysi holatda kelish, tonus, ritm yaxshi ritmda bo'lsa jamoa, lekin 90% o'sha o'yinchilar yo'q. Malakali o'yinchilar, albatta aytaman, bu sxema ozgina o'zgartirgani ham bizga qiyinchilik keltirdi va bunga o'zimizda ham sababchi bo'ldik-da. Nimaki o'sha oddiy vaziyatlarda ham to'p uzatish qanaqadir bu asabga ham tegadi, yugurayotgan o'yinchilarga juda bu ta'sir qiladi-da, ya'ni bir-biriga. Bo'lmasa o'sha birinchi bo'limni boshida Akromni xatosi, birinchisi, ikkinchisi, bu albatta kerakli narsaga kuch sarflanmayapti-da. Koptonni olib qo'yishga katta kuch, bunaqa havoda albatta sezilardi. Ikkinchi davrani yaxshi boshladi. Agentlik jamoasi o'zingiz ham aytib o'tganingizdek, Navbahor bilan agentlik derbi bo'lsa juda ham prinsipial. O'zingiz ham ko'rdingiz, Rostovda haqiqiy ma'noda yo'qmisiz ham bo'ladi. Navbahorga qarshi bugun alohida qanaqa o'yinni oldi, o'zgarish yoki birinchi taymdan keyin qanday o'zgarish qilganmidingiz? Asosiy nastroy
Yo'q, nima o'zgartirish mumkin? Masalan, de asobiy deyilgan. Nima ma'no deyilmoq? Yo'q, masalan, har o'yinda faqatgina namohorga addeni taktikami yoki? Yo'q, bizda har avvalam bor, men e'tibor iloji boricha tushuntirishga harakat qilaman. Men raqib jamoasining o'yini emas, mening o'yinim qiziqtiradi. Mening o'yinim qiziqtiradi, bizning jamoaning o'yini qiziqtiradi, ta'kidlayman. Yigitlar salla yaxshi o'ynasalaring, bu hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Agarda salla hozirgi aytilayotgandek ular o'ynab turib, salla ularga yordam bersalaring, o'sha oddiy vaziyatlarda bu degani o'zi minus ketadi. O'shaning uchun ham salla kuchli salla, lekin o'sha 11 ga 11 o'ynaladi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, endi aytaman, o'zimizga yarasha jarohatlar ham bor edi. Eng kerakligi o'sha anu duh oxirgacha kurash. Masalan-da, baribir biz muxlislar uchun o'ynaymiz, har xil jamoa bor, yutqizmagan jamoa yo'q-da. Lekin anu qo'l siltalamasdan o'sha Andijonda ham 2-0 tushib turib, 3-2 yutib ketganimiz bu yil birinchi turda ham boshqa o'yinlar bo'ldi, Paxtakor bilan yoki Jizzax bilan Sog'diyona, qolaversa o'sha Nasaf bilan ham masalan-da. Mana mana shu eng kerakli jihat deb o'ylayman. Bu 5-5 minutdan keyingi gol. Qolim Ahmad. Ajonlarga mavsum boshidan beri va bugungi kungacha ham agentlik jamoasi na rahbariyat, na murabbiylar, na futbolchilar qanaqadir chempionlik vazifasi, chempionlikka harakat haqida shunaqa ovoza bo'lmayapti, lekin hozir shunaqa ko'rinayotki, agentlik jamoasi sekingina, jimgina bir chekkadan chempionlik poygasida faol va chempionlikni maqsadini qo'ygan. Shundan tushundim, pixona ketyapsizlar. Pixona ketyapsizlar chempionlik. Yo, biz avvalambor menda har doim aytaman, buni ovoza qilishni ham hojati yo'q. Qaysi jamoada ishlagan bo'lsam, har doim qaysi tarkib, pul bormi, pul yo'qmi? Masalan, biz futbol muxlislar uchun o'ynaymiz. Yaxshi bajarilsa, muxlislarga yoqadigan o'yin ko'rsatilsa, o'zidan o'zi natija keladi. U yo'q Allohdan anu aytadi-yu, ochko nuqtada sanaymiz deb. Oxirgi savol. Agentlik jamoasiga kelganingizdan beri o'z agentlik jamoasida superligan boshqa komandalaridan, ya'ni asosan top komandalaridan farqli bo'lib bitta jihat bor, mana har doim hayron qoldiradigan u sifatliligiga erilib desak bo'ladi. Masalan, aytaylik, mavsum oldi sifatliligiga erilsin. Alihiro Sentoku maydon markazida juda stabil o'ynadi. Endi golla bilan endi o'lchanadi, ba'zi futbolda ikkita yengi olinganligi yangaram, Klepatsam, Datski ham bugun gollarda Datski o'tgan o'yinda dubl qayd etdi. Deyish to'g'rimi shunday iborat dediki, siz agentlikda transferlar bilan shaxsan o'zingiz shug'ullanasizmi yoki endi hozir yangi zamonaviy scout, agent, seleksioner degan? Yo'q, o'yinchilarni alohida emas. Hammamizni murabbiylar shtabi ko'rib chiqiladi. Bizga yetamiz shu pozitsiyaga deymiz. Aytib tur, kecha san nima jahl chiqardi? Kimni chaqirdi? Sen chiqarding jahlni. Xuddi shunaqa savol berding shakillida. Sen o'ylamagan, seni ham kuzatyapmiz. Ovozingdan bildim, ko'rmasam ham. Demoqchi bo'lganimki, qaysidir pozitsiyani kuchaytirmoqchi bo'lsa yoki bo'shliq ko'ringan bo'lsa biz aytamiz, bizga shuni berishadi, lekin butun murabbiylar shtabi bilan ko'rib yoqqanda endi hozir moda bo'lib ketgan. Men juda og'ir mas'uliyatli ish tanlash, bu ani ko'p mishka deydi. Nimaki kelajakda birikda ani mashg'ulot o'tkazib, o'rtoqlik uchrashuvlarda qo'yamiz, shundan keyin jamoaga taklif qilamiz. Yo'q, mashg'ulotga ham chiqmayman deydi. Hozir shunaqa moda bo'lib ketganda o'shaning uchun ham juda ham mas'uliyatli va og'ir anaqa. Masalan, Siyani ham qolganimizda jamoamiz yarim yil bo'lgan bola edi. Mana hozir hamma talab bizdan ham ketyapti. Ani biz trampolin qilib beramiz. O'shaning uchun mana narsa bu hammamizni ko'rib chiqqanimizga har bir murabbiy o'zining fikrini aytadi. Degan yo'q, yo'q, Allohga tavakkal. Oxirgi qo'yoqani shu yozgi transferlar o'ynasida jamoa, ya'ni siz istagan hamma pozitsiyalarni yopib oldimi? Chunki mani eshitishim bo'yicha agentlik jamoasi Ibrohim Ibragimovni ham xarid qilmoqchi bo'lgan ekan. Hamma transferlar amalga oshdimi? Yo'q,
Endi bu juda yopilgan narsa, yopiq qozon yopiligicha qolish kerak edi. Bu uni orqaga qaytara olmaydi. Nega kerak bor ko'rdi? Qancha ko'rsang shuncha sizga.